Voy, kelin, tushmayapti, oyijon, tushmayapti. Cho'g'i kam, cho'g'i ko'tidan bering. Kalidan bering, bering, cho'zing, bo'ling. Voy, kal o'g'lim sani so'rayapti, bora qol, bor. Yo'q, oyijon, bularni emas. Ana Benjamin Franklindan so'rayapti. Ha, shunaqa do'ppini kiygizing. Mana buni so'rayapti. Mana. Hoy, mullaka, oyog'ini bosing, oyog'ini. Oyog'ini kim birinchi bossachi, oilada o'sha xo'jayin bo'ladi. Eshitmaganmisizlar? Voy, to'pi, eshitmaganmisizlar? Oyim, men yurishim kerak ekan, mana yangam aytdi. Ha, o'yla hozirdan xotin quli. Voy, bugundan boshlab hamma ishlarimni sizga topshirdim, Ovsinjon. Ay. Voy, kelinjonim, rizqli nasibali bo'lsin, hayoti shirin bo'lsin. Qanday ishlarda briketlar bor ekan. Voy, menda ham bor-ku briket. Svarka bo'lib ketar ekan. Egilib egilib salom bering. Ha, egilib egilib salom bering, ko'p yashang. Bu ketishda ko'p yashamayman u. Yaxshimi? Yaxshi. Hay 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 hay, ostonada ko'rishmanglar ya. Ha, nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Rosa irimchi oila ekan, a. Stop! Siz emas, birinchi kelin kirsin. Oyijon, oyog'ini tagiga un sepmaymizmi? Bunaqa narsalar Hindistonda bo'lmasmidi? Voy, adashdingiz, kelin, bu un oyog'ini tagiga emas, yuzga suriladi. Oppoq unda yuzlari yorug' bo'lsin. Bismillah. Qani, kelin, bismillah, bismillah. Men yerga tegmayman. Yerga tegib bo'ldi. Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar. Keling, bular nima qilishyapti? Irim-sirim qilishyapti. Irim-sirimlar tugamadimi? Ha, hammasi endi boshlanadi.